Assalomu alaykum qadrli kitobxonlar. Zomin tuman axborot kutubxona markazi jamoasi O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi qabul qilinganligining 30 yilligi munosabati bilan barcha vatandoshlarimizni samimiy muborakbod etib qoladi. Hamda shoir Javohir Mirzo qalamiga mansub Madhiyam nomli she'rni o'qib eshittiramiz. Marhamat. Istiqlolning nishonasi sen dursan. Zulmatimda bo'lgansan nur madhiyam, jahonlarga bitta o'zing teng dursan. Dunyo uzra kuylanib tur madhiyam, seni ko'kka eltadur mart o'g'loning, qilich bo'lsang farzandlaring qalqoning, jahonlarga yetib borsin dostoning, qalam bo'lsam o'zing shur madhiyam. Istiqloling abad bo'lsin betakror, gar aytilsang yurakni chulg'ar bahor, navolaring o'zgacha berur mador, tillo yuzar bebahodur madhiyam. Tor dunyoni aylarsan keng boshimga, parvo qilma kun istirob yoshimga, butun dunyo kelsa hamki qoshimga, bo'lgum mudom bir senga jo'r madhiyam. Sarhad bilmas nomus o'zing or o'zing, kuylar bo'lsam qo'limdagi tor o'zing, har damimda bo'lgan menga yor o'zing, o'zbek elga milliy g'urur madhiyam. Osmonimga kelmas g'ubor bor bo'lsang, armonim yo'q agar milliard yosh ko'rsang, senga sodiq Javohir Mirzo bilsang, yayra endi qandingni sur madhiyam.